Assalomu alaykum. Xayrli kun hammaga. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Anchadan beri YouTube'ga bunaqa vlog sifatida video qo'ymagan edim. Bugun aslida hozirgi vaqtda nima bilan shug'ullanayotganim haqida gapirib bermoqchiman. Chunki ko'pchilik so'rayapti, nimaga video qo'ymayapsiz, nimaga yo'q bo'lib ketdingiz deb. Bilasizlar, men 2017-yilda videolar olishni boshlaganman. Mana keyingi yil 10 yil bo'lar ekan. Ya'ni deyarli 10 yildan beri borman YouTube olamida. Aslida 2012-yilda videolar qo'yardim. Unda faqat o'rislar ko'rishardi videoyimni va bu Yusuf Esmanuri videolari edi. Keyinchalik esa uni o'sha retsept videolariga qo'shib yana ham rivojlantirganman va bora-bora bu juda ham katta va maqsadli auditoriyaga aylangan edi. Vaqt o'tib kanalim bilasizlar, bitta sabab tufayli yopilib qoldi va o'sha paytda Alloh kim biladi, inoyatimi, ya'ni kichkina eshikni yopib senga yanada katta eshiklarni ochadi, siqilma degan gaplar bo'lardi va o'shani hayotda guvohi bo'ldim desam ham bo'ladi. Aynan kanalim yopilgandan keyin menga klinikalardan taklif keldi, Turkiyadagi klinikalardan birga ishlash uchun. Men boshida klinikaga tarjimon bo'lib ishga kirdim, keyin esa koordinator bo'ldim. Hozir esa medikal turizm bilan shug'ullanyapman. Ya'ni Turkiyaga davolanish uchun kelayotgan bemorlarga shifokor va shifoxona tanlashda yordam beryapman. Qo'ldan kelgancha o'zbekcha gapirishga harakat qilaman. O'zbekligimni unutmagan holda, o'zbek tilimni, ona tilimni unutmagan holda ruscha kalimalar qo'shmaslikka harakat qilaman. Qo'shilib qolsa ham uzr so'rayman. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman so'z. Xullas, hozirgi kunda men aynan O'zbekiston yoki umuman dunyoning butun davlatlardan kelayotgan bemorlarga aytganimdek shifokor tanlashda, klinika tanlashda yordamchi bo'laman. Bu qanaqa? Agar sizlar mabodo Turkiyada davolanish uchun klinika qidirayotgan bo'lsanglar, qanaqadir sog'liq muammoinglar bo'lsa, menga Telegram orqali aloqaga chiqasizlar va yashayotgan shaharingizda o'tkazilgan tekshiruv qog'ozlarini tashlab berasizlar. Hammasini tashlab berganingizdan keyin men Turkiyadagi shifoxonalarga bularni jo'nataman va doktorlardan kelgan javobga asosan kelishinglar mumkin. Mana bunaqa takliflar bor doktorlar tarafidan deb aytaman. Takliflarni ko'rib chiqasizlar va agar kelishga qaror bergan bo'lsanglar, qolganini rejalashtiramiz. Hozirgi kunda asosan onkologiya, jarrohlik amaliyotlari uchun kelayotgan bemorlarimiz ko'p. Bu ortopedik jarrohliklar bo'lsin, bosh miya jarrohliklari, qiyin jarrohliklar, ya'ni ko'z amaliyotlari yaqinda ham bitta bemorimiz ko'z uchun kelib ketdilar. Ularni juda ham ko'z qorachiqlaridagi muammolari bor edi. Xullas, hozir uni anaqa qilmayman. Qiyin edi. Qiyin operatsiya deb ko'p joyda ularga rad berishgan va Turkiyadagi doktorlar qilishdi. Juda ham mamnun qolishdi, qaytib ketishdi va undan tashqari onkologiya bo'yicha juda ham ko'p bemorlar bor, hozir davolanayotgan va ayni vaqtda o'zingizlar ham bilasizlar, Muhammadiy degan bolachaga yordam uchun pul yig'yapmiz. Ular xudo xolasa adashmasam 20-maylida kelishadi. Lechenialarini u yoqda olib bo'lgandan keyin boshini bu yoqda Istanbulda olishdi, davomini O'zbekistonda oladigan bo'lishyapti va olib bo'lishgandan keyin bu yoqqa qayta tekshiruvga kelishadi va bugun gaplashganimda onalar aytdilar, Nargiz opa, Alloh rozi bo'lsin qilayotgan yordamlaringiz uchun. Inshaalloh borganimizda Muhammadiy badanida dorilar ta'sir qilib hech qanaqa asorat qolmasin deb o'sha yig'ilgan pullarni boshqa ehtiyoji bo'lgan bemorlarga tarqatish nasib qilsin. Buni eshitish o'zi ham juda ham ajoyib narsa-da. Inson qanchalik Allohga taslim bo'lgan, qanchalik qabul qilgan va qanchalik ishonyapti. Hammani duosiga, hammani yaxshilik bilan qilayotgan yordamini foydasi tegishi. Shunaqa gaplar. Hozirgi kunda eng asosiy qilayotgan ishim shu. Undan tashqari bilasizlar, Toshkentda kafe ochganmiz. Yaqinda boshqa davlatda ochish rejalari ketyapti. Bu Turkiya emas. Va inshaalloh agar kelisha olsak joy egasi bilan bu haqda sizlarga ma'lum qilaman.
Sizlarni yaxshi ko'raman, borgan sari prosmotrlarim tushib, mani kamchilik ko'rayotgan bo'lsa ham mani astoydil yaxshi ko'rib, har videoyimni o'tqizmasdan kuzatadigan kuzatuvchilarim ham bor. Food blogerligi yana davom etamanmi yo'qmi, uni so'rashadi. Kim biladi, men juda ham xohlayman, ich-ichimdan xohlayman, lekin Turkiya O'zbekistondagi emas. Turkiyada mobilograf topishim qiyin. Topgan mobilografim bitta andijonlik bola edi. Yalinib, yolvorib videolarimni oxir ola olmadim. Bir nechta videolar oldik bola bilan anaqa beraman, manaqa beraman deb otini aytmayman, mayli, meni ishim uni uyaltirish emas. Shunchaki muammolarimni aytyapman, yalinib oxiri baribir ola olmadim. Holbuki unga kameralarini, qo'lidagi kompyuterini, hamma narsasini men olib bergan edim birga ishlash uchun va yaxshi kontentlik qilish uchun. Afsuski, har doimgidek aldandim. Meni nima deydi? Eng nozik nuqtam ko'ngilchanlik bo'lsa kerak, iltimos olib bering, men hamma narsangizni qilib beraman. Zo'r qilib kontentni olamiz deganiga aldanib olib bergandim. Ancha-muncha pul ketgan edi unga. Mayli, mavzu emas. Xullas, shunaqa muammolarga duch kelganim uchun men bu yerda kontent qila olmayman. Oldin uyda edim, bekorchi edim va kun bo'yi vaqtimni shunga bag'ishlardim. Videolardim, o'zim montaj qilardim, o'zim ovozlantirardim va qo'yardim. Hozir menga u kim olib bersa, montajini qilib bersa, o'zim ovozlantirib qo'yardim. Lekin shunaqa odamni topa olmayman. Aslida men bilan yashay oladigan 17-18 yoshar qizlar bo'lsa, ham kontent qilib, meni videolarimni olib, ham o'zini ham qanaqadir rivojlantirish xohlagan qizlar bo'lsa, men jon deb uyimga olardim. Qiz sifatida keyinchalik unga ham moddiy yordam berib, ham o'qimoqchi bo'lsa, o'qishida yordam berib, yoki internetda o'z sahifasini rivojlantirish niyatida bo'lsa, u tomonlama ham yordam berardim. Hali bunaqa qiz topa olmadim. Surishtirmadim. Men endi hozir aqlimga kelgan hamma fikrlarimni aytyapman. Shunaqa qizlar bo'lsa, kimnidir tanishlari, bu borada agar kimnidir qanaqadir taklifi bo'lsa, men jon deb eshitaman va qabul qilaman. Bitta bolasi bilan u kim bo'lsa ham mana shu sohada o'zini rivojlantirmoqchi bo'lsa, biz bilan yashashga tayyor bo'lsa, конечно, bolalarim bilan biz bilan hamma narsani kelishib olamiz. Hamma narsani kelishgan holda boshlab davom etamiz deb o'ylayman. Bu shunchaki aqlimdagi fikrlar. Bu qanaqadir oldindan o'ylanib, aniq qilinmagan. Aqlimga kelib qoladi ba'zan. Shunaqa bu kim bo'lsa, olardim yonimga deyman va lekin hali hech qayerda ovoz qilmaganman. Xullas, shunaqa gaplar. Hammanglar o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sog'lig'inglarni asranglar. O'tib ketadi deb yurmanglar. O'zinglar o'tib ketmaguninglarcha. Rahmatli bo'libdi, Xudo asrasin. O'tib ketmaydi. Hamma kasallar oldin olgan yaxshi, davolagandan ko'ra. Shuning uchun o'zinglarga juda ham yaxshi qaranglar. Allohga omonat bo'linglar.